Assalomu alaykum. O'zbekistonda nimalarni reklama qilish taqiqlanadi? Iqtisodiy tanaffus loyihamizning bu soni tadbirkorlarimiz uchun manfaatli bo'ladi, chunki bu safar reklama to'g'risida gaplashamiz. 2022-yilning 9-sentyabridan kuchga kirgan reklama to'g'risidagi qonunga ko'ra bir qancha yangi tartib va cheklovlar o'rnatilgan. Xususan, hozirda reklamalar davlat tilida tarqatilishi shart. Shu bilan birga, reklama mazmunining tarjimasi bir qancha talablarga rioya etgan holda boshqa tillarda takror berilishi mumkin. Ya'ni, reklama mazmunining boshqa tillardagi tarjimasi matni uning O'zbekiston Respublikasi davlat tilidagi asosiy ma'nosini buzib ko'rsatilmasligi kerak. Tashqi reklama orqali joylashtiriladigan reklamaning boshqa tillardagi tarjimasi matni O'zbekiston Respublikasi davlat tilidagi reklama matnining pastki qismida gorizontal holda joylashtirilishi va umumiy reklama maydonining 40% dan oshmasligi kerak. Reklamaning boshqa tillardagi tarjimasi matni harfining o'lchami O'zbekiston Respublikasi davlat tilidagi reklama matni harfining o'lchamidan kichik bo'lishi kerak. Tele va radio kanallarda, shuningdek, bosma nashrlarda tarqatiladigan reklamaning boshqa tillardagi tarjimasi har kungi umumiy reklama hajmining 20% dan oshmasligi kerak. Reklamani davlat tilida joylashtirish va uning mazmunini tarjima qilish talabi quyidagi reklamalarga tatbiq etilmaydi. Faqat chet tillarda chop etiladigan bosma nashrlarda va boshqa nashriyot mahsulotlarida. Materiallarni faqat chet tillarda joylashtiradigan axborot veb-saytlarda. Chet tillarda efirga uzatiladigan televideniya, radio, video va kinoxronika dasturlari ko'rsatilishi vaqtida. Qonunga ko'ra quyidagilar qat'iyan taqiqlanadi. Ona sutining o'rnini bosuvchi mahsulotlarni reklama qilish. Narxlarni chet el valyutasida ko'rsatish. Bolalarni ularning sog'lig'iga zarar yetkazuvchi axborotdan himoya qilish to'g'risidagi qonunchilikda nazarda tutilgan hollarda axborot mahsulotini yosh tasnifini ko'rsatmasdan reklama qilish. Ta'lim muassasalarida foydalaniladigan bosma nashrlar, darsliklar, kundaliklar, daftar va boshqalarda tovarlarni reklama qilish. Milliy va oilaviy an'analarga, shuningdek, axloq va ma'naviyatning umum qabul qilingan normalariga zid bo'lgan shakllar, iboralar va obrazlardan foydalanish. Energetik ichimliklarning reklamasini soat 7:00 dan 22:00 gacha bo'lgan davrda televideniya va radio orqali reklama qilish. Tamaki mahsulotlarini hamda tamakini va nikotinni iste'mol qilish moslamalarini reklama qilish. Bundan tashqari, dori vositalarini reklama qilishda taniqli shaxslarning, tibbiyot xodimlarining yoki tashqi ko'rinishi, shifokorlarning tashqi ko'rinishiga o'xshash shaxslarning ishtirok etishi taqiqlanadi. Shuningdek, alkogol mahsulotlarini reklamasiga ham yo'l qo'yilmaydi. Davlat mulki bo'lgan yer uchastkalari, bino va inshootlarga tashqi reklama va axborot obyektlarini o'rnatishga bo'lgan huquq yagona elektron savdo maydonchasi orqali ochiq elektron auksionlar asosida 5 yil muddatga beriladi. Unutmang, Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 178.1 moddasiga ko'ra noto'g'ri reklama berish, tashqi reklamani joylashtirish talabiga rioya qilmaslik yoki aksiya reklama berishdan bosh tortish, shuningdek, qonunchilikda taqiqlangan mahsulotni reklama qilish bazaviy hisoblash miqdorining 7 barobarigacha jarima solinishiga sabab bo'ladi.